Assalomu alaykum. Akalar, hozir kanar ekan narxlari, Temur aka. Bu narmi, aka? Ha, молодой nar, 6 oylik. Sayrayotgan joyi bor. Bularchi? Bu katta nar bu. Katta nar. Qanchalik bo'ldi, aka? 1 yoshdan o'tgan. 1 yoshdan, o, 1,5 yoshga yetib qolgan. Narigilar, aka? Bular молодой самка lar. Aka, bu nechi pul bu? Buni 200 ming deyapmiz, kam bu. 200 ming kam bor. Tushib berasiz, aka, chiroyli qilib. Bularchi? Buni 400 deyapmiz, kam bu. Buni ham tushib berasiz, aka, chiroyli qilib. Narigilar, aka? Bular ham mana shu 200 dan kam bor deyapti. Aka, nomeringiz nechi, aka? Nomer 91 lik. 91lik. 674. 674. 80 86. 80 86. Aka, chiqaverasizlar. Akamiz ismi Temur aka. Temur Ali desalar ham bemalol nima qilaveradi. O'zi Oqarg'obodda o'tiradi. Oqarg'obod va Chkal. Chkalovda. Oqarg'obod Chkalovda. Aka, подписчик larimizda telefon bo'lsa, aka, chiroyli qilib, arzon qilib berasiz. Aka, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Uzbu Sava bilan birgalikda ushbu videolar olinyapti. Ukamiz chatda. Xudo xohlasa, hozir savalarda narxlarni чётко qilib qo'yamiz. Bundan keyin like, подписка ni bosaveringlar. Birgalikda bosamiz, akalar.